Habash banan daraxtini tagida bitta banan tusa olib yeb, alhamdulillah, namoz vaqti bo'ldi, namoz, yana oyog'ini uzatib peshinlarga borib bitta banan tushar kuni bir dono boshqa mamlakatdan kelibdida, O'zbekistondanmi, Tojikistondanmi, san qanaqa odamsan, bitta tushsa bittani yeb o'tiribsan, bundoq silkitgin 10ta tushadi, nima qilaman, olib borib sotasan, keyin nima qilaman, sotganingdan keyin savat olasan, savatingga yana ko'proq silkitib bir savatda olib borib sotib arava olasan, keyin nima qilaman, aravada olib borib sotasan, mashina olasan, keyin nima qilaman, mashinalarni olib borib sotib fabrikalar qurasan, puling ko'payadi, nima qilaman keyin oyog'ingni uzatib yotasan, hozir nima qilib yotibman, oxiri shumi? Oxiri shu oyog'imni uzatib yotishmi? Men nima qilaman? Shunga shuncha ish qilayman. Ibodat qolib, namoz qolib, zikr sano qolib qilaver. San men shuni emasman, men odamman degan.